Nimalar tushmabdimi? Mayka tushmabdi. Mayka. Assalomu alaykum, Baytos do'koni obunachilari. Bizga har xil turdagi ключ набор larimiz bor. Головка набор larimiz bor. 4 dan to 32 gacha va mayda звездочка lari ham bor. Трещотка si katta трещотка, kichkina трещотка va boshqa набор imiz. Накидной ключ i, quyma отвёртка si va головка lar bilan xuddi o'shanga o'xshagan uzun головка lari ham bor. Va шестигранный ключ lari bor. Boshqa набор ключ larimiz 4 dan 32 gacha ham xuddi shunaqa ключ, головка larimiz, накидной ключ larimiz, карданчик bor, свечной ключ i bor, bunda свечной ключ yo'q edi, bunda свечной ключ bor, har xil turdagi. Va bizga aksiya tushgan ключ imiz bor. Buni eski narxi 120 ming so'm sotilingan, 110 ming so'mgacha kelishtirib berilgan. Buni hozirgi kunga kelib, aksiya deymizmi? Buni hozirgi kunga narxini kelib 70 ming so'mga tushirib qo'ydik. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz. Ubaytos eng zo'r tanlov. Pastda nomer yozib qoldiramiz, obuna bo'lishni unutmanglar.